Assalomu alaykum hammaga. Bu ashula usta bolalar uchun. Malarchik santexnik suvochlash hamma kasb egalari uchun. Let's go. Assalomu alaykum usta bola, nima gap? Har bitta ustalarga aytiladi wi-fi. Malarchik santexnik suvochi ustalar mehnatdan qochish yo'q, to'xtamaydi davla. Oila uchun har nafas, hech kimga qilmay havas. Usta bola number one, boshqa gap so'z kerak emas. Agar ular bo'lmasa, bitmaydi bu uylar. Issiq sovuq farqi yo'q, chunki bu usta bola. Gang. Assalomu alaykum hammaga. Bu ashula usta bolalar uchun. Malarchik santexnik suvochlash hamma kasb egalari uchun. Let's go. Assalomu alaykum usta bola, nima gap? Har bitta ustalarga aytiladi wi-fi. Malarchik santexnik suvochi ustalar mehnatdan qochish yo'q, to'xtamaydi davla. Oila uchun har nafas, hech kimga qilmay havas. Usta bola number one, boshqa gap so'z kerak emas. Agar ular bo'lmasa, bitmaydi bu uylar. Issiq sovuq farqi yo'q, chunki bu usta bola.